Assalamu alaikum. Bugün siz bilan yana Unity'de video derslerine devam etkizamiz. Demek biz o'tgan safar DAS 2 bazasını kompyuterimizga, ya'ni o'yinimizning ichiga qo'yib olgan edik. Lekin o'tgan safargi darsimizda mana shu kabi teksturasi, ya'ni o'yin teksturasi mana shunday mos tushmagan edi modelimizga, shu uchun mana bunaqa xunuk ko'rinishga kelgan edi. Endi bugun biz mana shuni qanday qilib to'g'rilashni va megabayt jihatdan, ya'ni kam joy egallaydigan modelni skachat qilishni va mana shu ko'p o'yinimiz katta bo'lib ketmasligini ta'minlash uchun imkon qadar modelni kichik formatda yuklashni ko'rib o'tamiz va universal model formatlarini qanday qilib qo'llashni ko'rib o'tamiz. Demak, o'tgan safar biz Subex formatda mana shu kartamizni skachat qildik. Bu safargi video darsda endi biz o'sha formatni Subex emas, balki GLB formatda skachat qilamiz va u formatda mana shunga o'xshash teksturalarda deyarli muammo kuzatilmaydi. Buni sizga ham tavsiya qilaman, ya'ni Subex formatda emas, balki GLB formatda skachat qilib, modellarni o'yiningizda qo'llashni tavsiya qilaman. Demak, mana shu kartamizni endi olib tashlaymiz biz, chunki bu kartamiz teksturasi yaxshi tushmayapti. Bu kartani olib tashlaymiz va bu yerda mana shu DAS 2 papkani ham o'chirib tashlasak bo'laveradi. Endi bizga nima kerak? Biz yana o'sha saytga kiramiz, SketchUp saytiga kirib, bu yerga Counter Strike yozamiz. Ya'ni SketchUp saytiga boshqa yerdan kirib ko'rsating. SketchUp saytiga kiramiz va bu yerga Counter Strike. Balkim sizga aynan Counter Strike bazalari kerak emas, balki boshqa o'yinlarda yoki boshqa narsada kerak bo'lsa, bemalol mana shu yerga yozsangiz, bu yerda juda ham ko'p modellar bor, ya'ni ko'p bepul modellari ham bor, ularni bemalol yuklab o'zingizni o'yiningizda qo'llashingiz mumkin. Mana DAS 2 bazasiga kiramiz. Mana bu yerda mana baza teksturalari ham bor, mana uzoqdan daraxtlar ham ko'rinib turibdi. Yaxshi. Endi qiladigan ishimiz nima? Uni yuklash. Biroz pastroq tushiramiz. Biz o'tgan darsda qanday qilib SketchUp saytiga kirishni ko'rgan edik. Mana bu yerda endi obyekt, bu yerda mana bu GLB formatini olamiz. Bu yerda 1 MB ekan. Skachat qilib olamiz. Mana 1 MB yuklab bo'ldi va biz ustiga bosamiz va mana bu yerda turibdi va buni biz uni arxivdan chiqarishimiz ham shart emas, chunki o'zi bu arxiv formati emas, aynan bitta formatda qilib o'sha fayl qilib tashlab beradi. Buni olamiz biz o'yinimizga olib kelib, mana shu papkasiga asset tizimiga tashlaymiz. Demak, tashladik. Lekin mana ko'rib turibsiz, mana bu oddiy fayl ko'rinishiga o'xshab qoldi. Buni olib kelib uyga tashlasak ham, mana bizga DAS 2 bazasi ko'rinmayapti. Sababi bu GLB format, ya'ni mana bu GLB formatini to'g'ridan-to'g'ri Unity Engine Division'ga ochmaydi. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri ochmaydi, ya'ni uni qanday to'g'ridan-to'g'ri o'rnatib ishlatib bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu GLB format ochadigan qo'shimcha pul bor, ya'ni qo'shimcha dastur bor, uni biz o'yinimizga, loyihamizga o'rnatishimiz kerak. Bu qanday dastur? Bu GTLF Utility bosamiz va mana bu Skitty deb nomlangan profilda GTLF Utility nimasi bor. Bu yerga kiramiz, GitHub orqali, mana GitHubda kodi bor, tayyor kodi va bu yerda mana buni pastki qismiga kelsak, bu yerda installation degan, ya'ni bu yerda o'rnatish haqida, bu yerda aytyapti using Unity Package Manager, ya'ni Package Manager orqali o'rnatish yoki using Git orqali o'rnatish yoki mana bu yerda manual download, ya'ni qo'lda o'rnatish, ya'ni biz mana shu manual download, ya'ni qo'lda o'rnatishni ko'rib o'tamiz. Demak, bu yerda download gitlif master zipni skachat qilib olamiz, ustiga bossak mana bu yerda yuklab olindi bizga. Endi papka qismini bosamiz va buni ham o'tgan safargidek zip fayldan chiqaramiz, ya'ni arxivdan chiqarib olamiz. Bu yerga biz winvisga kiramiz, bu yerda winrar archive kirib mana shu papkama turibdi. Buni biz arxivdan chiqaramiz, ya'ni arxivdan olib qolib shunchaki nusxa qilib tashlasak ham bo'ladi. Mana biz papkadan arxivdan chiqarib oldik bu xonamizda. Endi divizionimizga kiramiz va bu yerda Windowga kirib, Window qismiga kiramiz. Mana e'tibor bering, Windowga kirib, bu yerda Package Manager bor mana. Package Managerga kiramiz.
Bak bir yerde manajı pilus düğmesi var. Çap tarafta tepede. Bak pilus düğmesini de basıp add package from disk düğmesini basamız. Şimdi biz manajı yükleş bölümüne kırıp, man bir yerdeki izdeleki ütlüydü master'a kırıyoruz. Bak bir yerde passage deyip nomlayan JSON file var. O şu file sanla open düğmesini basamız. Ana bizga jitilish utility o'rnatilmoqda. Endi biz har qanday GLB formatdagi modellarimizni Unity mana shu divizionimizda, o'yinimizda, loyihamizda ishlatishimiz, qo'llashimiz mumkin. Bu o'rnatilishi o'z aslida 4 MB emas, lekin ichida ko'plab C# dasturlar yozilgan script bor. Tekshirib uni yuklab olishga biroz vaqt oladi. Agar kompyuteringiz qancha kuchli bo'lsa, bu shunchalik tezda bo'ladi. Ya'ni tezda mana bizga JDLF utility o'rnatildi. Endi biz bemalol GLB formatdagi modellarni Unity'da qo'llashimiz mumkin. Demak, yana bir marta dollarimiz bo'limiga o'tamiz va bu yerda mana shu yuklab olgan DDAS case map GLB modelimiz olib kelib sets bo'limiga tashlaymiz. Mana endi bizga mana shu ko'rinishda ochdi, ya'ni model ko'rinishda ochdi. Biz bu modelni mana shunday qilib o'yinimizga yuklab olamiz. Demak, DDAS mana shu yerga qo'ysak bo'ladi. Endi buni biroz pastroq tushiramiz. Buni biroz o'ngroq. Biroz chaproq qilamiz. Mana endi play tugmasini bosib o'ynab ko'ramiz. I tushib ketdi. Kommentariy tushib ketdi bu. Nima uchun tushib ketdi? Chunki biz bunga modelni qo'ydik, lekin ammo o'tgan safargi video darsda aytganimiz kabi suyakni qo'ymadik, ya'ni collider qo'ymadik. Bu yerga o'ng tarafni bosamiz va biz bu yerda select children tugmasini bosib add komponentga mesh collider deb yozamiz. Mana shu mesh collider funksiyasini tanlab Ctrl S tugmasini bosamiz. Ya'ni biz buni saqlab olamiz. Va yana play tugmasini yuritib ko'ramiz. Hop. Demak, o'yinga kirdik. DDoS kartasida kattagan personajimiz mana yuribdi. Hop. Tamammi? Demak, sal biz dasturni kattaroq qilishimiz kerak, chunki biz bu yerda tiqilib qolyapmiz, ya'ni sig'may qolyapmiz. Hop, o'chiramiz va biz bu bazani biroz kattalashtiramiz. Saqlayib qo'yamiz. Hop. Bu yerda sniper turadi ko'pincha. Piu-piu-piu açadı. Demek ki otamız. Kana bana bir örgü sığarkenmiz mi? Yemala sığarkenmiz. Demek. Peki. Ha, bir örgü sığmaz ekenmiz. Demek ki. Ekşirip buramız. Bunlardan çıkayaptı. Bizimle çıkayaptı. Buradan çıkayaptı. Hop. Demek, bugünkü videolar tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz bilan Fortuna IT Akademiyasi o'quvchisi Toshmurodov javob qildi. Rahmat.